Assalomu alaykum, hurmatli Sheral Berdi YouTube kanalining a'zolari, aziz muxlislar, barchangizni kirib kelayotgan Ramazon hayiti, qolaversa Navruz bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman azizlar. Azizlar, mana 2023-yilning mavsum ko'pkarisi o'z nihoyasiga yetdi. Xudo xolasa 2024-yilgi mavsum ko'pkarilarida yana bir bor sizlar bilan chiroyli ko'pkarilarda chiroyli videolar qilib ko'rishish nasib qilsin azizlar. Azizlar, endi mana mavsum ko'pkarimiz nihoyasiga yetgani sababli bundan buyog'iga yoz mavsumida barcha polvonlar bilan, otbozlar bilan, sizni qiziqtirgan barcha ko'pkar ishqibozlari bilan intervyu qilishga harakat qilamiz azizlar. Bizni kanalimizdan uzoqlashmang. Sizlar uchun Sheralberdi YouTube kanali har doim xizmatingizda. Sog' bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Rahmat.